Üniversitede okuyup yürüyen paytlarımda şu G'ulomjon Yoqubov şiirlerimi qo'shiq qilishni boshladi O'zbekiston xalq artisti. Birinchi mana şiirim qo'shiq bo'lgan şiirim bu G'ulomjon Yoqubov ijrosida onasini yig'latgan farzand deb nomlanadi. Shundan keyin hamma san'atkorlar birdaniga şiirlarimi qo'shiq qilishni boshlashdi. Bobo Murod Hamdamov, G'ulomjon Yoqubov, Bobo Murod Hamdamov, Gulsanam Mamazoitova va Alisher Uzmedov, Davron Ahmedov, boshqa san'atkorlar mani ijodimga qiziqishni boshlashdi. Keyin kundan kunga o'zim ustimda izlanib, intilib Ali, mana she'rlarim qo'shiq bo'lsa o'zimda bir boshqacha bir kayfiyat tuyulardi. Erkin Vohidov aytdilarki, mana sen endi o'zing uchun izlan, intil, sanomading ana endi keladi. Ana endi muvaffaqiyatlar keladi. Kunlardan bir kun men kan kitobni chiqarmoqchi bo'ldim. Shu kitobni chiqarmoqchi bo'lganimda onam duosi deb nomladim ustozim. Juda to'g'ri qilibsan. Onani duosi har bitta insonni ko'kka yetkazadi. Onani duosini olgan dedilar-da, keyin onam rasmlarini olib bordim. Ustoz, mana onam rasmlarini ustiga qo'yib Onam duosi deb kitob chiqarmoqchiman desam, men ham duo olib shu darajaga erishdim. Senga ham shu yo'lda tilayman. Omad, baxt, qolaversa yuksak muvaffaqiyatlar tilayman deb menga ertaga kel, men senga bir yaxshi bir sovg'am bor dedilar. Ertasi kuni kelsam, ustoz O'zbekiston qahramoni, O'zbekiston xalq shoiri Erkin Vohidov o'zining xonadonida mana shu kitobimga kirish so'z yozib qo'ygan ekan. Yangi O'zbekiston strategiyasi dasturini dunyoga nur taralsin. Yuzi dunyoga taralsin degan mazmunda shunaqa she'r yozdim. Albatta men shuni talab qilardimki, Yangi O'zbekiston strategiyasi dasturi asosida hammamiz sidqidildan birlashsak, xalqimiz birlashsak, biz shu maqsadlarga erishamiz. Bu kunlarda bilasizmi? Ko'rganlar bor, ko'rmaganlar bor. Ne ajdodlarimiz bu kunlarga yetmadi. Qanday qaraysiz mana shunaqa sizni videoingizga yozilayotgan mingdan ortiq kommentariylarga. Bilasizmi, tanqid bo'lmagan joyda rivojlanish bo'lmaydi. Hasad kimda bo'lmagan? Men birinchi o'rinda u yerda xalqimiz ertangi taraqqiyotini, inson manfaatini, inson qadrini mana shu dastur asosida shakllanayotganligini his qildim, tasavvur qildim. Aqlli insonlar xafa bo'lmaydi. Aqlli insonlar xulosa chiqaradi. Men ham xulosa chiqardim. Har bitta insonning fikridan, ularni bildirayotgan gapidan deb o'ylayman. O'z uyidan uzoqlarda yashayotganlar, kiyimini yotoq qilib to'shayotganlar, bolasining rizqiga rizq qo'shayotganlar, migrantlarga soliq solish osonmi? Har daqiqa, har lahzada, har on yig'lar, sog'inch yig'lar, yuragida armon yig'lar, go'daklarning nolasidan osmon yig'lar. Migrantlarga soliq solish osonmi? O'zbekiston Milliy tiklanish demokratik partiya sizdan nomzod Alisher Qodirov migrantlarga soliq solish masalasini ko'tardi. Bu masala ko'plab muhokamalarga sabab bo'ldi. Men ham shu yurtda fuqaro sifatida o'zimni fikrimi albatta shu she'r orqali ifoda etdim. O'zbek nomi bar hayot nomingiz bilan asradingiz tinchlikni joningiz bilan buyuk tarix yaraldi shoningiz bilan İslam ota, razı bo'ling bizlardan. Hali shunday büyük avlod bo'lamiz. Vatanim deb kuch qudratga to'lamiz. To hayotmiz. Sizni eslab yuramiz. İslam ota, razı bo'ling bizlardan. Bugungi suhbatdoshimiz Yangi O'zbekiston strategiyasi she'ri bilan ijtimoiy tarmoqlarda juda ko'p insonlarning e'tiboriga, nazariga tushgan shoirlardan, umidli shoirlarimizdan biri Jamshid Akibarov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Studiyamizga xush kelibsiz. Rahmat. Jamshid aka, keling dastavval mana shu ijodingiz haqida qisqacha ma'lumot bersangiz. Ijodim haqida ma'lumot berishdan birinchi avval shuni aytmoqchimanki, albatta har bitta insonda vatanparvarlik ruhi, qolaversa ota-onaga hurmat, sadoqat ruhi bo'lsa, har bitta inson adabiyotga, she'riyatga qiziqadi deb o'ylayman. Men ham yoshligimda shu o'zim Farg'ona shahrida tug'ilganman. Yoshligimda shu ijodga qiziqishim, intilishim, men o'zimni orzuyimdagi inson sifatida o'sha paytda ko'pchilik deydi, nima deydi, xalqimizni eng suyukli shoiri hammamiz, har bir insonni yurak ko'ynidan joy olgan Erkin Vohidovni bir o'zimga ustoz bo'lib shu inson bilan suhbatlashishni orzu qilib yurardim yoshligimdan, maktab vaqtimdan. Shu vaqt mobaynida men shu
Farg'onadan Toshkentga Bunyodkor yoshlar teleklubi a'zosi bo'lib keldim. Shundan keyin shunda taqdir taqozosi bilan ustozimiz Serkin Vohidov o'zlari bilan Oliy Majlis Senatida ishlagan paytlarda ko'rishdim. Ko'rishganimda ustoz aytdilarki, hayotda shunday ijod qilganki, har birta insonning ko'nglida qolsin. Qolaversa, birinchi o'rinda har bir sheringda vatanparvarlik ruhi furib tursin. Ota-onaga hurmat, sadoqat ruhi furib tursin. Ana shundagina insonlarni ko'ngildan joy olasan, deb menga yo'llar ko'rsatdilar. Shundan keyin intilish, izlanishim o'zimni ko'pmi muvaffaqiyatlarim boshqa Toshkentda mana iqtisodiyot universiteti talabasi bo'lib kelganimdan o'sha ijodimni boshlaganimni ustozni qo'llaridan tutdim. Ustozni qo'llaridan tutganimdan keyin ustoz menga she'riyat sir asrorlarini o'rgatdi. Boshqa bo'ldi. Universitetda o'qib yurgan paytlarimda shu G'ulomjon Yoqubov she'rlarimni qo'shib qilishni boshladi O'zbekiston xalq artisti. G'ulomjon Yoqubov birinchi mana she'rim qo'shiq bo'lgan she'rim bu G'ulomjon Yoqubov ijrosida onasini yig'latgan farzand deb nomlanadi. Bu she'rim qo'shiq bo'lgan yil O'zbekiston xalq artisti hammamiz uchun sevimli san'atkor G'ulomjon Yoqubov 55 yoshga to'lganlarida shu she'rni aytib chiqqanlar. Shundan keyin G'ulomjon Yoqubov degan inson mana she'rlarimni ijro qilgandan keyin ustozim ham o'zlari ham xursand bo'ldilar. Ustoz aytdilarki, yana izlan, yana intil, yana harakat qil. Shundan keyin hamma san'atkorlar birdaniga she'rlarimni qo'shiq qilishni boshlashdi. Bobo Murod Hamdamov, G'ulomjon Yoqubov, Bobo Murod Hamdamov, Gulsanam Mamazoitova, Alisher Uzmedov, Davron Ahmedov, boshqa-boshqa san'atkorlar mani ijodimga qiziqishni boshlashdi. Keyin kundan kunga o'zim ustimda izlanib, intilib, hali mani she'rlarim qo'shiq bo'lsa o'zimda bir boshqacha bir kayfiyat tuyulardi. Keyin G'ulomjon aka bilan bir suhbatlashib o'tirganimizda mana yaqinda bir tanlov bor. Respublikada O'zbekistonda prezident tomonidan tasdiqlangan tanlov. Mana shunda bir o'zingni ko'rsat, o'zingni harakat qil. Yaxshi bir she'r yozsang, vatanparvarlik ruhi furib tursa, mana shu she'rlaringda men o'zim qo'shiq qilib kuylab chiqaman deganlarda qandaydir kecha kunduz uxlamasdan she'r yozishni boshladim. Bir hafta, 10 kun, bir oy, 20 kun vaqt ketdi, lekin bitta she'r yozdim. Tarixlarda qoldi-ku Temurning nomi. Hazrati Navoiyning sharafi shoni, mustaqillik Tangrining ulug' in'omi, Tangri suygan baxtiyorlar diyori, yangrar bugun ona yurtim aliyori. Mana shu she'r qo'shiq bo'lib kuylangandan keyin bu juda katta davralarda, juda katta maydonlarda kuylandi va bu she'r O'zbekistonda respublikasida birinchi o'ringa loyiq topildi. Men uchun bir katta bir muvaffaqiyat, katta bir yutuq. Birinchi o'ringa muvaffaq erishganimdan keyin ustozim oldiga to'g'ri xursandchilikda bordim. Ustoz mana shunaqa mana she'rim qo'shiq bo'lib kuylanib mana xalq artisti hammamiz sevimli san'atkor kuylab chiqdi desam ustoz bilan xursand bo'ldilar. Erkin Vohidov aytdilarki, mana sen endi o'zingni izlan, intil, sanomading ana endi keladi. Ana endi muvaffaqiyatlar keladi. Hech qachon o'z-o'zidan muvaffaqiyat omad o'z-o'zidan kelmagan degan fikr bildirdilarda. Bildirdilarda keyin men she'rlarimni yozib o'zlariga olib boraverardim, uylariga olib borib she'rlarimni o'qib beraverardim. Shu o'rinda bir fikr yodimga keldi. Ya'ni bir hikmat Jannat onalar oyog'i ostidadir. Onani qancha e'zozlasak, qancha hurmat qilsak, hamisha qancha e'zozlasak, qancha hurmat qilsak oz. Ushbu she'rim onasi bor insonlar deb nomlanadi. Sizga yorug' jahonlar, dilda yo'qdir armonlar, sizda barcha imkonlar, onasi bor insonlar. Siz hammadan baxtlisiz. Mol davlatu taxtlisiz. Orzu sizga shaxtlisiz. Onasi bor insonlar. Sizni sira kamingiz yo'q. Tashvishingiz, g'amingiz yo'q. Sizni og'ir damingiz yo'q. Onasi bor insonlar. Dunyo yetmas tuyg'usiga erishtiring orzusiga. Zor bo'lasiz kulgusiga. Onasi bor insonlar. Vaqtlar o'tar, ko'zni oching. Bor mehringiz, barin soching. Issiq bag'rin to'yib quching. Onasi bor insonlar. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulillah. Amma ba'd. Alloh azza va jalla Qur'oni Karimda marhamat qiladi. Astagfirullah. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين
Allah'ın masjidlarını fakat Allah'a ve ahiret günüge iman keltirgen, namazını tökis ada etken, zakatını haqdarlarga ato qilgan ve yalnız Allah'dan gene korkadigan zatlar gene abad kılırlar. Yani uşalar hidayet topkuchi zatlar bolsalar acabmaz. Allah'ın yönü barpa buluşuge beparva bulmagan sahat peşi buradalarımızı kliyetken İhsallarını Allah kabul kısın. Bu kigen hariyetlerini zahire ahara kısın. Kıyamet günü de başlarge sahiban kısın. Allah'ın yönü abad kılışıge buradalar beparva bulmasını gerek. Günlerden bir gün Mekke'nin kitabımı çıkarmakçı buldum. Şu kitabımı çıkarmakçı bu yanında onam duası dinlemledim üstadım. Cüde doğru kıpsan. Onanın duası her bitti insanın kökü yetkizdi. Onanın duasını o gendi dilerdi. Ki onam resimlerini abardım. Üstadım bana onam resimlerini üstüge koyup onam duası deyip kitap çıkarmakçı ben. Ben hem dua alıp şu dereceye giriştim. Sengeyim şu yolda tereyim ben. Ahmet. Baxt qolaversa yüksak muvaffaqiyatlar tilayman deb menga ertaga kel men senga bir yaxshi bir sovg'am bor dedilar. Ertasi kuni kelsam ustoz O'zbekiston qahramoni O'zbekiston xalq shoiri Erkin Vohidov o'zining xonadonida mana shu kitobimga kirish so'z yozib qo'ygan ekanlar. Bilasizmi bu paytda men shunaqa xursand bo'lib ketdim. Xursandchiligim ichimga sig'may to'g'ri kirish so'zini oldimda nashriyotga borib shu kitob chiqdi. Demak siz ulardan kirish so'z yozib bering demagansiz, ular shunchaki sizga yozib berishgan. Yo'q, o'zlari meni ijodimni kuzatib borganlar oldindan. Siz ularga aytganmisiz biror marta menga taqriz yoki mana shu kirish so'z yozib bering deb aytganmisiz? Yo'q, mening muvaffaqiyatimdan menga yana ham kuch bo'lsin deb yozib berdilar. Keyin yozib berganlarida menga aytdilarki, faqat olg'a. İcat. Ben ham mehnat bilan obro topganman. Seni kelajagingga umidim bor deb tugatganlar kirish so'zini ham. Menga ham aytardilar-da, seni kelajagingga umidim bor. Shuning uchun izlanish intilishda bo'lib men hozir kungacha 6 ta kitob muallifi bo'ldim. Qanaqa nomlari kitob? Iltijo, dunyo go'zalligi sendadir ayol, hikmatli dunyo, onam duosi va birinchi prezidentimiz Islom Abdug'aniyevich Karimovning xotirasiga yozgan kitobim. Siz qalbimizdasiz deb nomlanadi. Keyin mana yaqinda nashr etildi Hazrat Inson. Ya'ni Hazrat Inson bo'lish uchun insondan nima kerak? Inson qanday inson Hazrat Inson bo'ladi? Birinchi o'rinda iymon, insofli, vatanparvar, qolaversa shu yurt uchun, shu yurt ravnaqi uchun, bugungi kun va ertangi kunimiz uchun yonib ketgan insonlar Hazrat Inson bo'ladi degan mazmunda bir kitob yozdim, Hazrat Inson deb nomlanadi. She'rlardan iborat. Albatta, she'rlardan. Qolaversa shu insoniylik kechinmalari, insoniylik xislatlari mujassam. Ya'ni u kitobda men shu narsani aytmoqchimanki, kim bo'lishingdan qat'iy nazar 2 metr joy egasisan. Sandan faqat yaxshilik qoladi. Sandan insoniylik qoladi. Sandan boshqalarning ko'ynida bir yaxshi xislatlaring qoladi degan narsani ko'proq yoritganman. Chunki o'ylab qarasak, hammamizga ham berilgan bu umr g'animat. Lekin bu umrda qanday hayotni kechiramiz, qanday holatda yashaymiz, bu o'zimizni fikrimiz, o'zimizni g'oyamizga asosan yashaymiz. Lekin shuni aytmoqchimanki, umr shunday ulug' ne'matki, buni qadriga yetgan odam, anglab yetgan odam qadriga yetadi-da. Uning uchun eng avvalo shuni aytmoqchimanki, inson o'zini o'zi tarbiyalay olishi kerak. O'zini o'zi vatanparvarlik ruhida o'stirish kerak. O'zini o'zi ustida izlash kerak, o'zini xatolarini o'zi tan olish kerak. Eng avvalo hayotda inson mart inson bo'lib hayotda yashash kerak deb o'ylayman. Keling, mana shu ijtimoiy tarmoqlarda juda mashhur bo'lgan, trendga aylangan, yoshlar tilida aytadigan bo'lsak, trendga aylangan yangi O'zbekiston strategiyasi sheringizni olsak. Nima sabab bo'ldi mana shu she'rni yozishga va nima undadi sizni mana shu she'rni yaratishga? Bilasizmi, men bu yangi O'zbekiston strategiyasi she'rni yozishimga sabab mana prezidentimizni saylovoldi dasturida aytgan so'zlari, fikrlari, aholini qamrab olayotgan islohotlar, inson manfaati, inson qadri eng oliy qadriyat ekanligini mana shunda his qildim. O'zbekistonning kelajagini shunda his qildim. Albatta men shuni talab qilardimki, yangi O'zbekiston strategiyasi dasturi asosida hammamiz sidqidildan birlashsak, xalqimiz birlashsak, biz shu maqsadlarga erishamiz. Bu kunlarni bilasizmi? Ko'rganlar bor, ko'rmaganlar bor. Ne ajdodlarimiz bu kunlarga yetmadi. Lekin mana shu strategiya, yangi O'zbekiston strategiyasi dasturida
har sohani rivojlanishini ko'rishimiz mumkin. Ijtimoiy sohani, iqtisodiy sohani, hududlarning rivojlanishini, moliyaviy sohani. Mana hozir mana prezidentimiz chuqur olib yuritgan islohotlar natijasida mana xalqaro iqtisodiy forumlar o'tkazilyapti. Xalqaro moliya institutlari O'zbekistonga qiziqib boryapti. Buni negizida eng avvalo chuqur o'ylangan siyosat, oqilona olib yuritgan prezidentimiz siyosati yotibdi. Bu nima olib keladi bizga? Birinchi o'rinda xalqimizning farovonligini olib keladi. Qolaversa ertaga yaxshi yashash uchun munosib shart-sharoit yaratish uchun katta bir imkoniyat eshigini ochadi. Qolaversa shuni aytmoqchimanki, biz uchun zarur bo'lgan, rivojlanishimiz uchun poydevor vazifasini o'tayotgan investitsiya loyihalarini mamlakatimiz yanada rivojlanish uchun xizmat qiladi deb o'ylayman. Demak, mana shu yaratuvchanlik va imkoniyatlardan ilhomlangan holda. Albatta, albatta. Chunki bu so'zlarni eshitganimda mana yuragim jumbushga keldi. Jumbushga kelib, men shunday tilak bildimki, yangi O'zbekiston strategiyasi dasturini dunyoga nur tarasin. Yuzi dunyoga taralsin degan mazmunda shunaqa she'r yozdim. Mana shu she'r ijtimoiy tarmoqlarga joylangandan keyin xalqimiz tomonidan, kuzatuvchilar tomonidan juda ham bir negativ qora fikrlarga sabab bo'ldi-da. Bu inson maddoh, bu inson unaqa, bu inson bunaqa. O'zi aslida studiyamizga chaqirib siz bilan suhbat qilishni bir nima desam ekan, mana shu fikrlarni o'qib turib studiyamizga chaqirishdi va mana shu fikrlarga shu insonni fikrlari qanaqa ekan bilish uchun chaqirgandik-da. Qanday qaraysiz mana shunaqa sizni videoingizga yozilayotgan mingdan ortiq kommentariylarga? Bilasizmi, tanqid bo'lmagan joyda rivojlanish bo'lmaydi. Hasad kimda bo'lmagan? Demak, ularni siz hasad qilyapti menga deb o'ylaysiz. Ha, endi nima desa bo'l, men hasad qilyapti degan ma'noda tipi ularda meni she'rimi ichiga kirib borishmagan. Men nimani his qilganimni his qiladigan inson bunaqa fikr bildirmaydi. Men birinchi o'rinda u she'rda xalqimiz ertangi taraqqiyotini, inson manfaatini, inson qadrini mana shu dastur asosida shakllanayotganligini his qildim, tasavvur qildim. Va yozdingiz. Va yozdim. Chunki mana ko'rasiz, O'zbekiston mana 5 yil ichida O'zbekistonda inson qadr manfaati eng oliy darajaga chiqadi. Qolaversa, aholini turmush tarzi yanada yaxshilanadi, investitsion loyihalar yanada kuchayib boradi, moliyaviy islohotlar chuqurlashib, dunyo hamjamiyati O'zbekistonga hamkorlikni kuchaytirish tarafdori bo'lib boradi. Chunki agarda biz hammamiz mana shu strategiya, ya'ni yangi O'zbekiston strategiyasi davlat dasturida amalga oshirilgan rejalar asosida sidqidildan mehnat qilib shu g'oya asosida birlashsak. Uning uchun hoy havas gaplar yoki unaqa gaplar emas. U bu narsa oson bo'ladigan narsa ham emas, birinchi o'rinda. Bu maqsadga erish uchun insonda yuksak tafakkur, qolaversa sadoqat bo'lish kerak. Shu bilan birgalikda mas'uliyat hissini his qila bilish kerak. Keling, gapni aylantirmaylik. Mana shu negativ fikrlarga siz munosabatingizni bilaylik. Ularga nima degan bo'lardingiz? Bilasizmi, men shuni aytgan bo'lardimki, oddiy misol oy va kun. Kun va tun, oy va quyosh, oq va qora, yaxshi va yomon bo'lgandek, hayot ham shunday. Hayot 5 qul barobar emas. Hayotda inson shunday narsa aniq qilish kerakki, men hayotda bir shiorim bor-da. Ya'ni bu bir shiorga amal qilaman. Chunki hayotda o'z o'rnini topgan, odamlarning ko'nglida qolgan, o'zini fikrlari bilan, dono fikrlari bilan har bitta insonning hayotiga bir ta'sir ko'rsatgan insonlar aqlli insonlar bo'lganlar-da tarixda. Aqlli insonlarni g'oyasi qolaversa ularni anaqa nima deydi? Ularni hayotda yurgizgan yo'llari, fikrlariga men amal qilib yashayman. Men bitta fikr bor-da, men shu fikrga qo'shilaman, shu shiorlar asosida. Aqlli insonlar xafa bo'lmaydi. Aqlli insonlar xulosa chiqaradi. Men ham xulosa chiqardim. Har bitta insonning fikridan ularni bildirayotgan gapidan deb o'ylayman. Mana shu Zo'r TV telekanalida ketganda ham kuzatdik va mana shu ham qanaqadir tanqidlarga duchor bo'ldingiz. Siz
harakatlar strategiyasi haqida yonib, kuyib, vatanim, xalqim deb she'r kuy aytmoqdasiz va bu yoqda kuy qaysi ma'noda motam kuyi yangraganda? Endi to'g'risini aytsam, men kuyni sezmadim, chunki menda shunaqa holat bor. Agar she'r aytsam, shuni tasavvurimda shu olamga kirib ketaman. Videorolikda orqali ko'rdingizmi o'shanda motam kuyi chalinganligini? Endi motam kuyi chalinganligini uncha aniq qilmayman. Asosan men she'r o'qiganimda shu olamga kirib ketaman. Shu har bitta mana nima deydi, har bitta satrlarni his qilganimda ko'z o'ngimga xalqimizni yanada farovon hayoti keladi. Xo'p, aka qarang, studiyada o'qidingiz she'r, keyin chiqdingiz, ijtimoiy tarmoqlarda o'sha videorolikni ko'rdingizmi? O'zingiz o'qigan joyingizda. O'zim ko'rdim albatta. Endi bu nima deydi? O'shani eshitdingizmi o'sha kuyni? Ha, kuyni eshitdim. Endi balkim qanchalik to'g'ri keladi? Qanchalik mutanosib? Nima deb o'ylaysiz? Bu yerda vatanim, to'g'ri, hamma vatanni sevish kerak. Vatanim, xalqim, muhabbat haqida, sevgi haqida she'r kuylamoqdasiz, bu yerda esa motam kuyi. Telekanal obro'siga qanchalik to'g'ri keladi? Mana shunday qandaydir o'tda endi men ilhom bilan kirib ketganimdan keyin u kuy menga to'g'risi bilinmadi ham. Endi u nima deydi? U yoqdagi rejissyorlarda, boshqalarda qilgan she'rimga nisbatan shu qo'ygan kuylarda endi men bu narsaga bir fikr bildira olmayman. Har bitta insonning o'zining fikri bor. Kimdir rejissyoraga javob beradi, kimdir mehmon sifatida o'zining fikriga javob beradi. To'g'ri deb o'ylaysizmi o'sha kuyni? Boshqacha kuy qo'ygan yaxshi bo'lardi menimcha. Sizning fikringiz qanday? Manda bilim, men uchun bilinmadi lekin. Xo'p. Keyingi savolga o'tamiz. Yana bir she'r yozdingiz deb eshitdik, ya'ni migrantlar haqida. Keling, she'rni hozir aytib bersangiz. Endi bu she'rni yozishimdan oldin chuqur o'yladim. Tasavvur qildim. Mana qancha-qancha insonlar shunday oilasi bilan xayrlashib, kiyim-kechaklar yig'ib boshqa yurtga borib rizqini teryapti-da. Men tasavvur qildim. O'zbekistondan tashqariga chiqsangiz, har qanday inson ham o'zi boshqa holatga tushadi. Endi ular, men bitta narsani his qildimki, ular o'zga yurtga borib rizqini teryapti. Bu katta bir matonat deb o'ylayman-da. Odamda bir jasorat bo'lish kerak, qolaversa o'zida bir mardlik bo'lish kerak. Shunday insonlar deb men qahramon yigitlar, qahramon insonlar deb atagan bo'lardim. Chunki ular hamma u boshqa mamlakatda mehnat qilyapti, ham ularni solig'ini to'layapti. Va qolaversa xonadonni tebratishga pul top jo'natishyapti. Bu katta narsa. Men shuni his qildimki, albatta men bu she'rni ham yozishimga mana o'zimiz, men O'zbekiston Liberal Demokratik partiya a'zosiman. Bizning partiyamizdan nomzod Shavkat Mirziyoyev tomonidan shu fikr bildirilganligi, ya'ni ular o'zi mana mutlaqo qarshiman degan gaplari ham menga bir turtki bo'ldi. Yanada bir ilhom olishimga. Chunki men o'ylagan narsani Shavkat Mirziyoyev so'zlari menga nima deydi, kuch bo'ldi. Men o'ylagan narsani yetdilar. Shuning uchun shu she'rni yozdim. O'z uydan uzoqlarda yashayotganlar. Kiyimini yotoq qilib to'shayotganlar. Bolasining rizqiga rizq qo'shayotganlar. Migrantlarga soliq solish osonmi? Har daqiqa, har lahzada, har on yig'lar, sog'inch yig'lar, yuragida armon yig'lar, go'daklarning nolasidan osmon yig'lar. Migrantlarga soliq solish osonmi? Uxlay desa, uxlolmaydi ko'zi uyg'oq, non tishlaydi tatimas unga biroq, ko'ngilga yupanch topmas, topmas chiroq. Migrantlarga soliq solish osonmi? Qismatiga baxtli kunlar armonmi? Orzulari yerda yotgan xazonmi? Bu hayotda inson qadri arzonmi? Migrantlarga soliq solish osonmi? Axir ular ko'zimizning ko'zqorasi. Axir ular qalbimizning shodasi. Axir ular shu vatanning bolasi. Migrantlarga soliq solish osonmi? Albatta bu she'r bu mana o'zimi fikrimi bir she'r qilib yozganman. Ya'ni O'zbekistonda har bir inson o'zini huquqi, o'zini imkoniyatlaridan foydalanib, o'zini fikrini bilish huquqiga ega. Mani fikrim she'r asosida shu yozilgan deb o'ylayman. Yozganman. Asosan kim tanqid qilingan? Endi bu she'rda
asosan tanqid qilinganingizmi? O'zbekiston milliy tiklanish demokratik partiya sizdan nomzod Alisher Qodirov migrantlarga soliq solish masalasini ko'tardi. Bu masala ko'plab muhokamalarga sabab bo'ldi. Men ham shu yurtda fuqaro sifatida o'zimni fikrimi albatta shu she'r orqali ifoda etdim va men bu she'rni yozishimga yana bir turtki bo'lgan, yana bir ilhom bag'ishlagan narsa mana O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasidan, ya'ni o'zimni partiyamdan tavsiya etilgan nomzod Shavkat Miromonovich Mirziyoyev ham bu narsani ma'qullamadilar. Ya'ni o'zga yurtda o'zi soliq to'layotgan insonlar yana O'zbekistonda ham soliq to'lashi bu mutlaqo qarshiman deganlaridan keyin menga yana bir kuch bag'ishlandi va o'zimni fikrimi, albatta o'zimni fikrimi shir qilib yozishga jur'at etdim. Ijtimoiy tarmoqlarda shunday insonlar borki, o'zini telefonini olib turib ham boshqalarni haqorat qiladi. Insonni qadriga yuradigan insonlar bor. Men shularga shuni aytmoqchimanki, eng avvalo ularda vatanparvarlik ruhi, qolaversa o'zligini anglash hayotda nasib etsin. Qolaversa inson qadri, insonni haq-huquqlarini hurmat qilishga chaqirib qolaman. Chunki inson qadri bu mamlakatda eng oliy qadriyat hisoblanadi. Jamshid aka, avvalo studiyamizga tashrif buyurib, vaqtingiz ayamaganingiz uchun rahmat aytamiz. Bugungi suhbatdoshimiz Jamshid Akbarov, O'zbekistondagi umidli shoirlardan biri. Rahmat kattakon. Rahmat. O'zbek nomi bar hayot, nomingiz bilan asradingiz tinchlikni joningiz bilan buyuk tarix yaraldi shoningiz bilan Islom ota rozi bo'ling bizlardan. Hali shunday buyuk avlod bo'lamiz. Vatanim deb kuch qudratga to'lamiz. To hayotmiz. Sizni eslab yuramiz. Islom ota rozi bo'ling bizlardan. Bir o'g'lonki yurtim deya uyg'ondi. Elim deb yurtim deb o'tlarda yondi. O'zbegim dilida bir armon qoldi. Islom ota rozi bo'ling bizlardan. Taqdir ekan o'lim keldi-ku bevaqt. O'zbek emas, dunyo bo'ldi-ku karaxt. Hali meva berar siz ekkan daraxt. Islom ota rozi bo'ling bizlardan. Har lahza, har nafasda yod qilamiz yod. Xalqni erkin qildingiz, yurtni ozod. Tangri qilsin ruhingizni shod. Islom ota rozi bo'ling bizlardan.